Kelin, Labbay, oyijon. Somsangiz sal sho'rroq chiqibdimi? Voy, sho'r yoqtirmasligingizni bilaman-u, yaxshi, tuzuk. Mana, yeb ko'ring. Ha, tushundim, oyijon. Urushgingiz kelyaptimi? To'g'risini aytsam, ozgina zerikib qoldim. Tushunaman. Unda boshladik. Voy, oyijon, tushunmadim. Нормальный-ku tuzi. Sho'ri chiqib yotibdi, siz aytinglar, mana buncha kichkinadan. Voy, nuqul mandan ayb qidirganingiz. Bilasiz-ku sho'r yoqtirmasligimni. Hamma narsadan ayb toping. Nimaga kelin qilgansiz o'zi mani? Tavba. Man sizniki dunyoda ham kelin qilmasam, o'g'lim gapirishmagan, shundan boshqaga uylanmayman. Astag'firulloh, shunaqa ekanmi? Bitta ovqatga shuncha gapirib. Voy, indamasam, Uyda ichi nima qilarkan, a? Voy, bidir bidir qilib chiqib ketadi qachongadir. Xotsa nima qilarkan hozir kelinlar, ya? Mana, нормальный si, tuzi pasti. Oling, yoqimli ishtaha. Voy, rahmat. Bo'ldimi, oyijon? Maza qildingizmi? Rahmat, baraka toping. Umringizdan baraka toping. Yaxshi o'tiring, oyijon. Boring, ishlaringizni qilavering. Maza qilib o'tiring. Kech qo'yilma qo'yar, bilan qo'sha qarshi baxtli bo'lsin. Ya moshina damladi, yedirgan.